Qilayotgan ishimizni mukammal shaklda puxtalik bilan voyaga yetkazib qilish muvaffaqiyat qozonishning asosi. Navbatda biz musulmonlarning soni ko'p, ammo ojiz va sifatsiz bo'lishimizning sabablaridan biri Rasulullohning muhim ko'rsatmasi va dinimizning yuksak nuqtasi bo'lgan ishlarni mukammal shaklda voyaga yetkazib puxtalik bilan o'rindashga sal qarashning hammamizning umumyuzlik shaklda odatga aylanib qilish. Bu illat odamning qo'lidan ish kelmaydigan kuchak, keraksiz holat keltirib qo'yadi. Shundaqla Allohning sevgisidan mahrum qo'yadi. Aksicha ishlarni mukammal shaklda voyaga yetkazib puxtalik bilan o'rindash odamni yuksaltirib qolmay Allohning sevgisiga va himoyasiga erishtiradi. Alloh taolo Sura Baqaraning 216-oyatida Alloh taolo ishlarni mukammal shaklda ado qiluvchilarni yaxshi ko'radi deydi. Payg'ambar alayhissalom hadisda Alloh taolo sizlar ish qilganda puxtalik bilan qilishinglarni yaxshi ko'radi deydi. Qilayotgan ishlarimizga qatirqinib puxtalik bilan mukammal shaklda voyaga yetkazib qilish dinimizdagi ixtiyoriy ko'rsatma bo'lmasdan ibodat, xizmat, kasb va muomala qatorliq har bir ishimizda Alloh taolo farz qilgan majburiyat. Bu haqda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi. Alloh taolo hamma ishni puxtalik bilan mukammal qilishni farz qildi. Agar sizlar bo'g'izlamoqchi bo'lsanglar, ya'ni mal chorva bo'g'izlamoqchi bo'lsanglar, bo'g'izlashni mukammal qilinglar. Bo'g'izlamoqchi bo'lgan odam pichiqini ittiklasin va qurbonligini rohatlantirsin dedi. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom janoza namozida metni qabrga qo'yib bo'lgandan keyin qabrining ig'izi qo'yilgan qishlarning orasidagi yuchuqlarni ko'rib, sahobalarni uni itib etishga buyurdi. Sahobalar: "Ey Rasululloh, buning metga biroz zini bormi? Ya'ni qishning orasida yuchuq qolsa, barzaxiy hayotda metga biroz zini bormi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom buning ulug' odamga hech qanday foydasi yoki zini yo'q, ammo hayot odamni xursand qiladi dedi. Ya'ni Payg'ambar alayhissalom qabrining ig'izi qo'yilgan qishlarning orasidagi yuchuqning metga biroz ziyon yetkazmaydiganligini, ammo ishni puxta mukammal shaklda qilishning hayot odamlarni xursand qiladigan, xush qiladigan ish ekanligini bayon qilib berdi. Ilgirki davrlarda dunyoni hang-tang qoldiradigan buyuk madaniyatlarimizning mavjudga kelishida musulmonlarning ishlarni mukammal puxtalik bilan o'lchamlik o'rindishini o'zining hayot prinsipi qilganligini ko'rib bo'ladi. Hozirgi davrimizda musulmon bo'lsin yoki kofir bo'lsin, ishlarni mukammal puxtalik bilan voyaga yetkazib urindiganlarning yaratgan qimmati va natijasi bilan qo'lining uchida qilganlarning yaratgan qimmati va natijasi orasida intayin farq cho'nligini ko'ra olamiz. Demak, ishlarni voyaga yetkazib puxtalik bilan mukammal shaklda o'rindash har bir musulmonning ibodat, xizmat, kasb va muomala qatorliq hayotidagi har bir sohasidagi prinsipi. Bu prinsip bizning dinimizda ihson deb ataladi. Ihson dinimizning eng yuqori pallasi bo'lib, odam Allohga taslim bo'lish bilan musulmon bo'lsa, Allohga ishonish va Allohning buyurganlarini ijro qilish bilan mu'min bo'ladi. Va shu ishlarni mukammal voyaga yetkazib qilish bilan muhsin bo'ladi. Muhsin kishilar bo'lsa Allohning sevgisi va himoyasiga erishadi. Qur'on Karim va hadislarda ishlarni voyaga yetkazib mukammal shaklda qilish ihson atalg'usi bilan kelgan bo'lib, Uyg'ur tilimizdagi ihson so'zi bilan farqlanadi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomdan ihsonning nima ekanligini so'raganda, Jibril alayhissalom ihson Allohni ko'rmasangmi, Allohni ko'rgandek ibodat qilishing ihson deb tushuntirdi. Ihson ya'ni ishlarni voyaga yetkazib mukammal shaklda qilish hayotimizdagi barliq ishlarda bo'lishga tegishli bir prinsip. Chunki Payg'ambar alayhissalom degandek Alloh taolo ihsonni ya'ni ishni voyaga yetkazib qilishni hamma ishda farz qildi. Shuningdek xizmatchilar va mas'uliyat egalari xo'jayini bo'lmasimi, xo'jayini ko'rmasimi, vazifalarini xuddi xo'jayini ko'rgandek, xo'jayini ba vaqtdagidek mukammal shaklda voyaga yetkazib urindishi ihson qilganlik bo'ladi. Bu orqali Qur'on hadisda bayon qilingan muhsinlar darajasiga yetadi-da, Allohning sevgisi va muhabbatiga erishadi.